Videoni o'tkazmasdan ko'rsalaring, juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Asosiysi, bu ma'lumotlar sizlarga juda ham kerak bo'ladi. Nahnavolari nech pul, dastavkalar nech pul va qatlarga cho'l hammasini aytib o'tamiz. Va bizda yangi bo'lsangiz, o'ng tarafda qizil patchasi tugmachasi bor. Shuni bosib qo'ysangiz, birinchilardan ishlab chiqarish zo'r ustalar, ishonchli ustalarni biz kanalda ko'rib borasiz. Uning uchun siz doim patchasi bosgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Akalar, qalay mebellar, endi sizlarga to'liq obzorni uzoq kuttirmagan holatda olib boramiz. Chetki bo'lmasam. Akalar, endi uyni to'liqroq obzor ham qilamiz. Birinchi navbatda mebellarni ko'rsatamiz. Bugungi videomiz asosiy mebellar bo'ladi va kuxnalar bo'ladi. Sirasi chap qo'lga kirganimizda mana shunaqa chiroyli kuxnadan boshlaymiz. Endi ustakaga yuzlanamiz. Assalomu alaykum Anvarjon, yaxshimisiz? Charchamasdan. Anvarjon, bu oshxona mebeli, xo'p, birinchi navbatda so'raydigan savolim, qatlargacha xizmat ko'rsatasiz. Eng asosiysi. Xo'p, bizda asosiy aka vodiy bo'ylab dastavka ustanovka bepul. Biz o'zimiz asli Farg'ona viloyati Ma'lon shahardanligimiz uchun ma'lum poytaxt voha tomonlarda kelishilgan summada yasab beramiz. Dastavka kelishilgan summada. Demak, dastavka summasi addenni. Demoqchisiz, ha. Demak, qaranglar, mana shu yerda hozir hamma yo'qni qo'limizdan kelgancha obzor qilamiz, o'tkazmasdan ko'rasizlar. Xo'p, mana shu joy nechigi metrga nechi metr, ya'ni eni yo'q, obshiy hisoblanadimi, qanaqa? Bular asli pagonometr hisoblanadi. Mana shu biz ko'rsatayotgan ashetdagacha obshiy variant deyiladi. Bundan tepa qismi dapatalka hisoblanadi. Dapatalkani hozirgi neoklassika narxlarida 4 milliondan pagonometrini mana shu o'zimizni vodiy bo'ylab yasayapmiz. Buni ichida shu mexanizmlari, asosiy original ruchkalari va kraska, eng shu klientga bizga hozir dolzarb mavzu bo'lib qolgan kraska. Kraska nima? Nimaga? Qanaqa mavzu? Tushunmadim. Kraska birinchidan, birinchi klient bizdan so'raydi, shu kraska qanaqa? Mana shu oq bo'lsa sarg'ayib ketmaydimi? Yoki bir rangini o'zgartirib yubormaydimi? Yoki bir ustidan biror narsada artsak, ketadimi? Bu narsalar Capchi brendiga asoslangan bo'ladi. Misrning kraskasi. Ularga baholasa garantiya beramiz. Shuncha yildan beri chachib, shuncha yildan beri odamlarga qo'yib kelyapti. Xizmat ko'rsatdilar. Xizmat ko'rsatdi. Qarang, xo'p, demak, shunda mana shu misol mashina sakas beradigan bo'lsa, xo'p, mana oshxonani, ya'ni gaz plitasi, xullas suvniki, xolodilniklar o'zlaringdan bo'ladimi, adenadini temami, qanaqa bo'ladi? Bizda hozir shu neoklassika yo'nalishida bitovotexnika alohida hisoblanadi. Faqat mehnatlarning. Bizda bonusda shu komplekslikda full komplekslik moyka deydi, bu 7 xil funksiyadan iborat. Mana ishlaydi hozir. Albatta, ko'rishga tushib bo'yicha ketmasin. Misol, mana shu birinchi funksiyasi. Bu ikkinchi funksiyasi. Mana shu uchinchi funksiyasi. Bu oxirgisiga shu chashkasi bo'ladi. Chashkasi. Dozator deyiladi va albatta mana bu narsasi bemalol ishlatilsa bo'ladi. Buni taxtakacha tamlab qilib yuysa bo'ladi. Albatta. Narsani to'g'rilab turib, shunga tashab chayqab ishlatsa bo'ladi. Bu ichida bo'ladi. Bular ichida bizda moyka, buni tepasida sushilkasi, albatta sushilkasi va mana shunda jihozda yana bitta rol o'ynaydiki, mana bu tandem degan mexanizmimiz bor. Buning ustiga 50 kilo, 40 kilogacha yuk ko'taradi. Va albatta buni mexanizmi ko'rinmaydigan holatda bo'ladi. Yangicha stil. Yangicha stilda. Siz o'zingiz olib kirib ketadi bular. Zo'r, zo'r. Bu qolganlarini o'ziga moslab olib bersa bo'laveradi. Albatta, bitta bu texnikadan tashqari qolgan shu moyka, sushilka, semistitil bizda. Qarang, mana stalishnitsa bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi. Albatta, bu stalishnitsa sal nimarog'i, qalinrog'i, kattarog'i, buni kichikrog'i bor. Biz asosiy shu neoklassikaga 8 deyiladi, shundan qo'yamiz. Ha, ya'ni u garantiyasi qancha? Bir 10 yil deysha, 5 yil deysha, qanaqa bo'ladi bular? Buni garantiyasiga biz aka 5 yil, 10 yil deyilmaydi-ku, 3 yil beriladi, chunki bu o'zi shunga munosib bo'ladi, garantiyali narsa bo'lganligi. O'zi aslida, ha. Chunki bu rossiyskiy. Buni 2 xil, 3 xil
nimalari bor, firmalari bor endi aka. Firmalarda Kedr, Soyuz, har xil variantlari bor. Buni o'zi klientga batafsil tushuntirib beramiz. Keyin asosiy savol, hamma yo'qdan ham birinchi navbatda bunaqa quruq joy deylik, mana primerni mana shunaqa qilmoqchi, endi primerni. Sizlar kelasizlar, razvedkasini, suvini o'zlaringiz aytasizlarmi yo o'zi mijoz aytadi, menga metga qo'yib bering, metga nima qilib bering, keyin mana plitkasini ham o'zlaringiz qilib berasizmi yo buni oddiy nima olib keladi, malyarsha olib keladimi? Qanaqa bo'ladi? Bizda aka asosiy hozir ko'pchilik quruq korrupkaga chaqiradi. Biz chaqirganda birinchi o'rinda shu kanalizatsiya muammo, hammada i elektrika, shu kafelni bo'yi, i keyin santexnika, shu narsalarini biz proyekt orqali chizib beramiz oldin. Uni keyin qilib beradi sizlarga. Ha, bizga uni tayyorlab beradi. Birinchi bo'lib shuni proyektini biz asli chiqarib beramiz. Misol mana shu moykani joyi mana shu yerda bo'lsa, shuni ochganda mana bunday qilib, i mana mana shu yerda shlankasi shu yerda bo'lishi kerak. Klientga qulaylik. Razmenlarni qo'yib ketish kerak bo'ladi. Mana misol gazni ochadigan bo'lsa, shu gazni orqasida mana bunaqa narsa bo'lishi kerak. Shu narsalar uchun. Mana shu mana oddiy xaladimlik. Xaladimlikda orqasida razvedka bo'lishi kerak. Va albatta vitichkani tepada bo'ladi. Shu narsalarni chiqarib o'tamiz. Gap yo'q. Mana mashinani ham bir qato ko'rsatib qo'yamiz. To'g'ri tushunasizlar. Xullas, mashinalarni qilib bergandan keyin sizlar ularni qilib berasizlar. Albatta. Demak, qarang, undan tashqari asosiy joyi bu 4 million. Eng arzon nechi puldan, eng qimmat nechi pulgacha bo'lib ketadi? Shuni aytib o'taylik. Xo'p, dapatalgani hozirgi kursimizda hisoblaganimizda ularning narxlari tafovuti bo'ladi, o'zgarib turadi, chunki bizda material arzon qimmatlashib turadi. Hozirgi kursimizda 4 milliondan shu narsani yasab berdik. Abishni variant edi bo'ladigan bo'lsa 3 million 200 ming so'mdan hisoblab yasab beramiz. Bu pagonometr hisoblanadi. Ashu pagonometr qanaqa bir xil ayollar tushunmayapti. Ya'ni bitta qatda tushunadi. Mana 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 misol mana shu deylik, mana shu eshik. Ana 1 metr. 1 metr. I albatta bu tagi 1 metr. Mana shu har bitta o'zi e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana stik bir xilda keladi. Har bitta stik bir xilda keladi. Mana shu misol 1 metr bo'lsa, pasi ham 1 metr bo'lsa, bitta hisoblanadi. Ha, 4 million. Zo'r. Endi bunga to'liqroq ma'lumot berdik. Agar biz beramagan savollar bo'lsa, ekranga telefon raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Endi bundan tashqari sizlarda voy, adashib ketibman, lekin xona zo'r chiroyli chiqibdi. Bu xonaga kirmoqchi edim. Uzr so'raymiz. Xo'p, mebellarga kelsak. Mebellarda. Bu yotoqxona mebeli. Bu yotoqxona mebelimizga laminatdan ishlatilgan. Ha, bularni o'zingiz yasab berasizlar. Albatta, bularni yasab beramiz. Bular ham o'sha klient xohishiga qarab, didiga qarab, fasonlariga qarab yasab beraveramiz zakaz bo'yicha. Xohlagan dizaynni, xohlaganini yasab beraverasizlar. Uni ham yana qaytarib o'tamiz, video davomida ko'rsatib o'tamiz. Ochilib-yopilishlarini ham yo'g'ini bir qator ko'rsatib qo'yyapmiz. Va undan tashqari yotoq joyi, asosiy joyi ko'rdilaring. Buni ham xohlagan dizaynni xohlagancha o'ziga moslab yasab beraveradi bu ham. To'g'rimi? Albatta. Xo'p, endi shunda shu komplekt nechi puldan nechi pulgacha od ido? Yo, bitta narxni aytamiz. Qanaqa bo'ladi? Shuni ham bir qator bayon etish eshitib o'tishimiz kerak. Hozir shu hozirgi nimamizda albatta narxlari bir xil nimada turmaydi. Chunki shu materialimiz boshqa yana aytib o'tayotganimizdek, materiallar har xil bo'ladi. Ularda arzoni bor, qimmati bor. Shuning uchun ularni hozir grubiy olgan nimamizda ham aka, xo'p 14 milliondan aka 18 milliongacha shu garnitur hisoblanadi. Ha, ha, ha. Mashinani ham hisobga olib qo'yasiz. Sababi bittadan qaytib bo'lsam deyaptilar. To'g'ri, men ham sizni tushunyapman. Keyin bir oydan keyin ko'rishingiz mumkin, ikki oydan keyin ko'rishingiz mumkin, balki bir yildan keyin ko'rishingiz mumkin. Narx yo oshgan bo'lishi mumkin, yo tushgan bo'lishi mumkin. Baham bilmaydi. O'shaning uchun bittadan qaytarmay, o'zi narx aytmaylik dedi. Yo'q, hech bo'lsa o't ido bo'lsa ham aytib qo'ying degan maqsadda sizlarga mana video qilib berilyapti. Bag'larni ham ochilishini mana ko'ringlar, yaxshi, zo'r holatda. Endi asosiysi tepani ham bir ko'rsatamizmi, shep? Tepaga chiqsak, tepadagi ham bor. To'g'ri, demak, men birinchi chiqayman, chiroyli bo'lib chiqsa. Voy, chiqishlari qaranglar. Mana qaranglar. Turishini. Uyga nima deysizlar, uyga? Akalar, buyuri nasib qilsin, kimga bo'lsa ham, kim qurdirayotgan bo'lsa, havas qildik doimgidek. Mana juda ham katta xona. Mana undan boshlaylik. Xo'p. Bitta nima-nimalar bitta endi? Asosiy bunda aka, korpusni o'ylari laminatdan yasalgan. Eshiklarini ma'lum bir joylari mana shular MDF deyiladi, krashenli. Endi shu ma'lum bir faton va birlik kromka aylanmachasi bo'ladi, kruglar. Bularda ham shu o'ziga didiga mos qilib yasab berilaveradi. Yasab berilaveradi. Xohlaganicha. Albatta. Qaranglar, hattoki trimolarigacha yasab berishibdi. Qoyil qoldim men.
Mana sizga nima deysizlar? Mana ham sandiqchasi ochilardi adashmasam. Albatta ochiladi. Mana. Pullarni sizga nima qilib? Ayoqda edi. Pulimni xotirjam qilaverasiz, olasizmi? Boshlaringa qo'yib olinglar. Albatta hazil huzur. Qaranglar. Dizayn nima deyapti? Endi mana sizchi shkaflari ichida bo'ladimi yo? Albatta. Mana shu ko'rib turganingizdek hammasi o'zi shu garnitur hisoblanadi. Buni ichida shu shkaf, divan, ikkita tumbuchkasi. Va uni bizda Chester deyiladi, kamocha deyiladi asli, Chester. Shu alohida bu trimochasi. Trimochadan keyin bizda hozircha shunaqangi nima rivojlangan sababli bu stoykalik ko'zgu oyna hisoblanadi. Zo'r. Bular bonusga qo'yilyapti hozir mahalda. Svetni ham zo'r tanlab qo'yishdi, qandaydir hali oltinga, yashilni, sarig'ni aralashtirib olgan. Men tushunmayman, nima degan svet bu o'zi? Mong'oliyada tepada kosmos uchib yuribdi. Qoyil qoldim. Bu endi to'g'ri asosiy joy qoldi-yu. Narxini bir o't idi mashi premier. Bularni narxlari aka hozirgi mahalda shu sizga yana aytib o'tganimizdagiga bular 15 milliondan uje 20 milliongacha yasa berilaveradi. Zo'r, mashi komplekt. Mashinaga yasatmoqchi bo'lsalaring, ya'ni siz qo'shimcha narsangizga bog'liq balki 20 million bo'lib ketishi mumkin, balki qo'shimcha narsa kerak bo'lsa, siz balki 15 million bo'lishi mumkin. Albatta. Bu faqat vodiy bo'yicha dastakasi mutlaqo bepul, Toshkent vohalarga kelishilgan holatda dastakasi. Albatta, albatta. Zo'r, shunga ham yaxshi. Endi keyingi xonani ko'rsatamiz. Sirazi. Hozir mana lestnisadan chiqqan joyimiz. Sirazi chap qo'lga kiryapmiz. Videoda boshida ko'rsatib o'tirganimiz. Xo'p, bu joyda divan turibdi, aynay turibdi. Xo'p, shkaf qani desalaring, videoda boshida ko'rsatib o'tdik, shkafi, ya'ni garnitur ichida. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana shu komplekt. Bu nima dizayn bu? Bu ham bular high-tech hisoblanadi. Laminat shu pastda aytib o'tganimizdagi high-tech hisoblanadi, laminatdan. Bularda shu faqat mandaqangi bir uchkalariga niyabishli yondashilgan aka. Dizaynlar zo'r. Dizaynlar. Albatta, svetiga ham qoyil qoldim, mana bitta yonyapti. İki xil yonyapti, qoyila, lekin. Hali kech paytda katta svetni yoqishi shart, mashina o'zida ham chiroyli qilib, yuzi ham sveti ham zo'r qilib turadi, o'ziga ham yaxshi bo'ladi. Keyin enasi ayollar yoqtiradigan joy, endi erkaklar bular bilan ovora bo'lmaydi. Ketyan shkafni ham ko'rsatib qo'yamiz. Kirganimizda, vay, mana aynaydi qaraydi. Derazasini qaydi, buyurun asqisini uy. Xo'p, sizlarga buni ham bir qator ochib ko'rsatib beraman ichlarini, ko'rinishini. Mana shunaqa ustani ishonchli sinoqda yurdilarimi? Necha yildan beri shu sohada? Shuni ham so'ramayapman. Hozir biz shogird bo'lib, usta bo'lgan davrimizgacha 14-15 yilcha bo'lib qoldi. 14-15 yilcha bo'lib qoldi. Usta ishonchli, usta lekin o'zimiz tarafdan men bemalol topib beraman. Adres tayin deydi. Xullas, akalar, ko'rdilaring, opa-singillar, sizlarga to'liqroq obzorini qilib o'tdik. Hammasini qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. O'zi aslida qaysi biri yoqdi, shuni ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu yoqdimi yoki bunisi yoqdimi yoki pastdagilar yoqdimi? Buyurun nasib qilsin-a, qaranglar, uyni qaranglar. Niyat qildim mana shunaqa uy qolib, maza qilib mana shu ota-onam duosini olib yashaydiganlar, bittadan kommentariy yozib qo'yinglar. Qaranglar, turishini qaranglar. Mana keyin nimalardir qilib qo'ysangiz, mazzata divanlar qilib qo'ysangiz, yumshoq mebellarda, uni televizorlar qo'yib, qalay, g'oya zo'rmi? Xullas akalar, gap topolmayapman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ukamizga bemalol murojaat qilaverasiz, pastdagi raqamga gazini bosdan oldim desalaring, yana ham to'liqroq ma'lumotlar beradilar. Men endi men beramagan savollar qolib ketgani aniq. Keyin yana bitta asosiy savol qolibdi oxirida, va berib o'tib. Qirg'iziston, Tojikiston so'rab qoladi, endi bizni kuzatishadi. Xo'p, ularga olib o'tish iloji bormi? Mabodo uyni hamma yo'yib beraman desa. Bor, albatta. Oldindan to'lov qiladi, deyman, olib o'tdim. Albatta, kelishilgan holatda yasab beramiz. Xudo xohlasa. Shu joygacha ko'rganingizga rahmat, like bosib qo'yish esdan chiqmasin.